Sanat korxanaları və əhali duracaqlarının kanalizasiyası. Necə kanalizasiya tarmağını hidravlik hesablaş, içki aqova su tizimi, aqova su tizimini layihələş, aqova su tizimini hesablaş. Kanalizasiya tarmağını hidravlik hesablaşdı, asosiy maqsadı, tarmoq quvurlarını hisobiy oraliqlarda optimal diametrlarini, su oqimi tezligi, quvurlarning nishabligi va suvning diametrdagi balandligi, hisobiy oqov suv miqdori hisoblanadi, aniqlash hisoblanadi. Kanalizasiya tarmog'i hisoblash bo'laklarga ajratilib ajratiladi. Har bir hisoblash bo'laklarida hisobiy oqova suv miqdori aniqlanadi. Quvurlarning nishabligi yerning mahalliy relyef bilan bog'lanib kamida L taqsim D bo'lishi ta'minlanadi. Bu yerda D quvurning diametri 150 mm quvur uchun minimal nishab deb 0.1008 tasdiqlangan holatda esa 0.1007 olinishi mumkin. Yer usti relyefi nishabligi quyidagi ifoda orqali aniqlanadi. Bu yerda Z-lar yer sathini boshi va oxirgi uchastkadagi sath belgisi, L esa hisobiy oraliq uzunligi. Misol uchun biz hovli kanalizatsiyasini hisoblaydigan bo'lsak, bir quduqdan ikkinchi quduqqacha bo'ladigan bo'lsa, birinchi quduq yer belgisi va ikkinchi quduqni yer belgisi, ikkalasini yer belgisini orasidagi nishabligi boshi oxiri. Suvning oqish yo'lligiga nisbatan biz yer atmetkalarini olishimiz kerak. Hovli kanalizatsiyasi binodan chiqqan quvurimiz 100 mm diametrga chiqadigan bo'lsa, quduqlar orasidagi quvurlarimizning diametri 150 mm'dan kam bo'lmasligi kerak. Agar bizani binoyimiz yonida yana qo'shimcha binolar joylashgan bo'lsa, ularning suv sarfi birinchi binodan chiqayotgan suv sarfiga ko'ra mavzedagi kanalizatsiya quvur diametrlari kattalashishi mumkin. Ko'pincha mavzedagi minimal diametr 150 hisoblansa, keyinchalik esa 250gacha oshishi mumkin. Va bu vaqtda o'sha 150 mm'dan kam bo'lmasligi kerak deb yozilgan bo'lsa, oqim tezligi 0.7. Va quvurning to'lish darajasi esa 0.13 dan to 0.16 gacha. Minimal nishabligimiz 0.1008 teng bo'lishi kerak. Ko'p holatlarda kanalizatsiya ichki binoning ichki qismi gidravlik hisoblanmaydi. Ko'pincha joylashgan jihozlarimizga nisbatan quvur diametrlarini belgilashimiz mumkin. Buni ilgarigi oldingi leksiyalarimizda ma'ruzalarda qaytarib o'tdim. Keyin hisobiy oraliqdagi quvurdagi bosimni ishqalanishga yo'qotilishi HL, HE yoki HL deb yoki uzunlik bo'yicha yo'qotilgan dam deb qo'ysa ham bo'ladi qisqacha. Nishablik bilan uzunlikni ko'paytmasi orqali aniqlanadi. Keyin quvurdagi suvning balandligi, demak, shu quvurning to'lishi deb aytamiz, H bo'linganda, ko'pincha H bo'linganda o'sha quvurning suvning balandligi va diametriga nisbatan ko'paytirilgandagi. Ko'pincha bu H bo'linganda emas, gidravlik hisoblashda hisoblash programmalari bor. Unda ko'pincha optimal tarzda 0.3 olinadi. Va binoni ichida hisoblayotganda quvurning to'laligi sifatida 0.3 deb yoziladi.
Şəhər tarmaqlarını, mavzi tarmaqlarını, kanalizasiya tarmaqlarını hesablangəndə isə aynan o kelayotgan su sarfiga tezlikka e'tibor bergan holatda qo'l kanaliga elektron jadval orqali olinadi. Geodezik hisoblashdan asosiy maqsad shundaki ariqning yotqizilish belgisini va uni chuqurligini aniqlashdir. Geodezik hisoblash natijasi asosida tarmoqning qondalang kesmasi quriladi. Qo'lning minimal yotqizilish chuqurligi quyidagi ifoda orqali topiladi. Muzlash chuqurligidan o'sha minimal 0,13 qiymati ayrılması orqali. Bu başlangıç, nima bu ifodani birinchi yozganimiz shu sababki, o'sha binodan chiqqan liniyamiz endi bizga necha metr yoki 1 metr bo'lishi mumkin yoki 1,5 metr bo'lishi mumkin. Bizani yerimizni muzlash chuqurligiga bog'liq. Shuning uchun hududni quda qo'rlar tashqariga binodan tashqarida yotqizilish hisoblanishi boshlanganda asosan biz gidrogeologik va geologik gruntlarning turlariga e'tibor bergan holatda biz gidrometrik hisobini qilishimiz kerak. Grunt suvlari qancha chuqurlikda joylashgan gidrogeologik bo'yicha va yerning muzlash chuqurligi necha, qo'nqa gruntlar qanday tuproqdan tashkil topgan, har bitta qanday toshlardan iboratligi proyektirovchi, loyihalovchi, injenerga muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki bizda agar bu ma'lumotlar aniq bo'lmasa, biz hech qachon aniq to'g'ridan-to'g'ri shu joyga biz quvurni yotqizib ketaveramiz, shuncha balandlikda deb ayta olmaymiz. Shu sababli biz har bitta elementar bo'lsa ham, har bitta ma'lumotni inobatga olgan holatda quvurni yotqizilish joyini tanlashimiz kerak. Va har bitta joyning geodezik o'lchami, atmetkasi, yer belgilarini inobatga olamiz. Mana quvurning minimal yotqizilish chuqurligi masalan, mana muzlash chuqurligidan 0,3. Va quvur to'laligi deyilganda, mana bu tasvirda ko'rsatilgan quvur ichidagi suvning balandligi va diametri. Hovli kanalizatsiyaning eng birinchi qudug'ining yerda yotish chuqurligi bino ichida chiqarilayotgan quvurning qanday chuqurlikda chiqayotganligiga bog'liq. Birinchisi podval poli bo'yicha yoki podval polini ostidan, uchinchisi esa podvalni shipi ostidan tashqariga minimal ruxsat etilgan chuqurlik bilan chiqarilishi mumkin. Hovli kanalizatsiyasi bilan bino ichki kanalizatsiyani o'zaro ulanish quyidagi rasmda keltirilgan. Mana agar bizani binoyimizni podval qismidan yuqoridan harakatlanayotgan bo'lsa, yuqoridan darhol birinchi qavatga chiqazilayotgan bo'lsa va pastlashib binoni o'sha pastki qismiga nisbatan to'g'ri burchak va kuzatuv qudug'iga, nazorat qudug'iga ulanadi. Nishobligi va binodan chiqqan diametrimiz 100, masofasi 3 metr, mana yer belgisi va quduqning balandligi, quduq osti yer belgisi. Misol uchun tarmoqning boshlanish yeridagi quduq arig'ini aniqlash quyidagi ifoda orqali aniqlash mumkin. Demak, birinchi quduqni joylashgan yerdagi yer belgisi, quvurni yer osti joylashish minimal chuqurligi, oqova suvlarni binodan chiqarish quvur nishobligi, oqova suv chiqarish quvurini tozalashdan quduqqacha bo'lgan uzunligi, turli xil diametrli quvurlarni o'zaro birlashtirishdagi diametrlar farqi kerak bo'ladi. Oxiridagi hisobiy oraliqning oxiridagi yer belgisi esa quyidagi ifoda orqali aniqlanadi.
Hovli oqova va suv tarmoqlari uchun. Mana quvur yotqizilgan chuqurligini topish uchun hisobiy oraliq boshidan quyidagi formula hisobiy oraliq oxirini esa quyidagi ifoda orqali aniqlab hisoblanadi. Hovli kanalizatsiyasining ko'ndalang kesimi hovli kanalizatsiyasini hisoblab bo'lingandan keyin iki xil masshtab asosida tasvirlanadi. Birinchisi vertikaliga 1 100 bo'lsa, gorizontaliga 1 500 yoki 1 1000. Profil orqali bizga quvurning nishobligini, quvurning boshlang'ich nuqtasi va oxirgi nuqtasidagi yer belgilari, quvurning belgisi, quvur osti belgisi deyiladi. Ko'pincha quvurning boshlang'ich osti belgisi va tugallanish osti belgisi. Keyin quvur ichidagi suvning belgisi. Quvur qanday materialdan, qanday turdagi quvurdan yotqizilgan bo'lsa, keyin quvur yotqizilgan asosi tabiiy yoki sun'iy. Qachonki bizada tabiiy yotqizilish bo'ladi, qachonki bizada grunt suvlarimiz juda ham chuqur bo'lsa, bizda yotqizilgan quvurimizga grunt suvlari chiqib ketmasa, bu tabiiy asos bo'ladi. Qachonki bizada sun'iy asos bo'ladigan bo'lsa, grunt suvlari yotqizilgan quvurimizning chuqurligiga yaqin joylashgan bo'lsa-da, biz quvurni joylashtirganimizda trombovka qilib ishlov berilgan holatda sun'iy asos hosil qilib, osnovaniyasi asosini yozib ko'rsatamiz. Keyin har bitta bo'lingan uchastkada quvurning nishobligi va har bitta uchastkaning uzunligi. Agar to'g'ri liniyada yotqizilgan ko'cha kanalizatsiyasi bo'ladigan bo'lsa, umumiy nishoblik uzunligi ko'rsatilsa bo'ladi. Keyin har bitta masofani alohida. Va har bitta nechta quduq bo'ladigan bo'lsa, quduqning raqamlari. Va shahar kanalizatsiya tarmog'iga ulangan. Boshlanishidagi diametri necha edi va tugallanishida shahar diametriga necha diametr bilan ulanayotganini ko'rsatishimiz kerak. O'shaning uchun vertikal holatida 1:100 va gorizontal holatda 1:500 yoki 1:1000 holatda masshtabda olinadi. Ichki oqova suv tizimlari va sxemalari. Har bir binoning konstruksiyasi alohida, shuning uchun har bitta bino uchun oqova suv tizimlari tanlanadi. Binodagi yomg'ir, erigan suvlarini bino tomidagi voronkalar orqali olib ketiladi. Boshida o'sha kanalizatsiya to'g'risida umumiy ma'lumotni o'tgan edik. Oqova suvlar 3 xil turi mavjud edi: maishiy, ishlab chiqarish va yog'in suvlar. Binoni loyihalaganimizdan keyin samosaboy agar binoni tomi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, uni yog'in suvlarini olib ketish uchun alohida liniya qilinadi. Agar ma'lum bir nishoblikda bo'ladigan bo'lsa, tarnovlar orqali tashqariga chiqariladi. Bunda tashqi oqova suv tizimi bo'lsa, bunda ichki oqova suv tizimi ko'rsatiladi. Tashqi oqova suvlarini yig'uvchi tarmoqlar quyidagilardan iborat. Jel tomdan tushadigan suvlarni yig'uvchi, mana voronka simon yoki jrelob – это как новга o'xshagan, keyin suv qabul qiluvchi voronkalar, sifon bilan oqova suv quvur ustunlari, stayaklar. Nimamiz stayaklar? Hamma voronkalari, ko'pincha jrelob mana oqib ketadigan naqasi nomlanadi. Bu ushlagichlar. Ichki oqova suv tarmog'i tashqi ichki oqova suv tarmog'i tashqi yomg'ir yoki umum birlashgan kanalizatsiya tarmog'i binoni ichkarisida joylashgan quvur o'tkazgichlar orqali olib chiqib ketiladi. Ko'pincha binoning yonida joylashgan bo'ladi. Agar hududda
yağmur suyunu alıp getirdiği vatok liniyası yer tayıda yotkızılgan bolsa uni bu holatda tasniqi loyihalanishi mumkin. Yoki mavjud bo'lmasa ekin maydoni yaqinroq bo'ladigan bo'lsa ochiq holatda mana ariqcha holatda olib chiqib ketiladi. Ko'p qavatli binolarimizni tomi asosan to'g'ri burchak to'g'ri yassi holatda bo'lgani uchun ko'pincha ma'lum bir nishonlikda yomg'ir suvlarini olib chiqib ketish uchun mana bunaqa voronka holatda arxitekturada asosan tom yopmalarini loyihalashayotganda yomg'ir suvini olib ketilishi uchun ma'lum bir nishonlikda mana yomg'ir suvini olib ketiladigan yomg'ir suvini oqiziladigan deyiladi yoki har taraflama bo'lishi mumkin yoki markazda joylashgan bo'lishi mumkin. Ko'pincha yomg'ir ko'p yog'ilsa yoki qor erigan qonlarni olib ketish uchun mo'ljallangan. Suv qabul qiluvchi varonkalar joylashish namunalar. Gaz tomlarda markazda ma'lum bir nishoblikda joylangan bo'ladi. Yoki nol holatida va bitta liniyada varonkaga nisbatan. Va to'g'ri holatda varonka nisbatan olib ketiladigan bo'ladi. Suv qabul qiluvchi varonkalar tomning relyefini hisobga olgan holatda o'rnatiladi. Ko'pincha varonkalar orasidagi maksimal masofa 48 metr. Yas tomlarning qarasiga ikkita varonka o'rnatilishi tavsiya qilinadi. Va varonkani o'sha tarafida biz har doim aytamiz, yomg'ir suvidan hech qanaqa axlat tushmaydi. Axlat tushgan barg, xas cho'plarni olib qolish uchun varonkani tepasiga setka hosil qilinadi. Tom uchastkalarining nishonligi 0,100 dan 0,015 dan kam bo'lishi kerak emas. Suv tushadigan varonkalarning konstruksiyasi, demak, yassi ikki turda bo'linadi. Varonkalar yassi, demak, panjarali yassi varonkalar. Buni panjara, shtobi varonkadagi tom yopmalariga yetkazmasligi va kelayotgan axlatlarni quvurda tiqilib qolmasligi uchun qo'yiladi. Suv oqib tushadigan varonkalarning diametri 80, 100, 150 va 200 mm bo'lishi mumkin. Qalpoqli varonkalar bor. Yassi foydalanilmaydigan tomlarda qo'llaniladi. Ustma-ust kiritilgan, demak, filtrli listov deyilvatdi. Bu xas cho'plarni ushlab qolish uchun keyin vazdushniy filtrlar bor. Har bittasi yotqizilgandan keyin quvur ichida darsha suv oqib ketadi. Diametri 150, mana har bitta xarakteristikalari keltirilgan. Chiqarish quvurlari osma liniya shaklida ishlab chiqarilgan. Chiqarish quvurlari varonkaga ulanadigan quvurlar chetidagi tomdan 1-1,5 metr oraliq masofada ulanadi. Nishobligi esa 0,005 kolonna yoki devorga parallel tarzda yotqiziladi. Ichki suv oqib tushib tarmoqlari sxema loyihalash bo'yicha guruhlanadi. Bu birinchisi perpendikular sxemalar. Mana perpendikular holatda. Keyin kesishgan sxemalar. Bir-biri bilan kesishgan holatda olib ketilmoqda. Shu holatda loyihalanishi mumkin. Va har bitta loyihalangan yomg'ir liniyalarimiz alohida o'sha kanalizatsiya tarmog'idan alohida tarmoqda qo'yiladi. Agar shaxtalarni olsangiz, ko'pincha
Mesela su, soğuk su, kanalizasyon tarmağı ve koşumcu tarmak durduğun boşu mu bu? Bu koşumcu tarmağı şu tamda yığılırken yağmur sularını alıp geçiş için mücadele ediyor.